Statistika ma'lumotlariga qaraganda, ayollarga nisbatan erkaklar sog'lom ovqatlanishni yaxshi ko'rishar ekan. Men bu narsaga mutlaqo ahamiyat bermas edim. Toki o'zim qovoqdan tabiiy сок, piroglar pishirib sotmagunimcha. Ishonasizlarmi? Klientlarimni aksariyati, 90% erkak kishilar. Xo'p, erkaklar sog'lom ovqatlanishni yaxshi ko'radi. Nima uchun, ayollar, sizlar o'zinglarni yaxshi ko'rmaysizlarmi? O'zinglarni sevmaysizlarmi? Bitta aka заказ qildilar. "Menga bitta kattasini pishirib bering. Man xotin bola chaqamga yedirib ko'rmoqchiman. Qani, ularni reaksiyasini ko'ramiz. Lekin buni qovoqdanligini aytmayman", dedilar. Ishonasizlarmi? Сок niyam, pirogni ham qovoqdan tayyorlanganini sezishmabdi ham, bilishmabdi ham. Сок ni shaftolili deb o'ylabdi. Qovoqni tvorogli deb o'ylabdi pirogimni. Xullas, har doimgi klientga aylanib qoldilar. Haftada bir marta bo'lsa ham o'sha pirogdan заказ qilib yeydigan bo'lishdi. Ming marta eshitgandan bir marta yeb ko'r deyishgan, постоянно klientga aylanasizlar qolasizlar. Ayniqsa ayollar shirinlikka o'ch bo'ladi. Tabiiyki, semirib ketasizlar. Sizlar mana shu pirogdan заказ qilib yeb ko'ringlar, umuman qomatinglarga ta'sir qilmaydi. Qaytaga yurak, qon tomir, jigar, ichaginglarga juda ham zo'r foyda beradi. Shirinlik ichni qotirsa, bu esa ichinglarni zo'r keltiradi.